Hammaga assalomu alaykum hurmatli traderlar. Bugun $10 dan $150 ming challenge'imizni 15-kuni, 14-kuni kecha stop loss oldik. 3 marta stop loss oldik. Oxirgi full margin take profitimiz, full margin bitimimiz 78% foyda keltirdi. Bu balansga nisbatan kichkina balans edi. $9, $880 pulimiz qoldi. Shuni 73.80 sentga ko'tardik. Xudo xolasa bugun riskga amal qilgan holda $2 foyda olib kelamiz inshaalloh va savdoni boshlaymiz. Xudo xolasa savdoni mana boshlayapmiz. O'zi ertaroq savdoni boshlamoqchi edim. Boshlamasligimiz sababi, boshlamaganimiz sababi NFP yangilik bo'lib qoldi. Yangilikda men bay harakat oqtarayotgandim. Bay harakat zoyi ketdi. Yaxshi ham mana nima qilgan ekanman? Hozir shuni to'g'rilab berdi. Yaxshi ham shu bitim ochmagan ekanman. Mana 16:30. 8:30. Ko'rdinglar? Bitta tushib berganda. Bitta tushib bergan. O mana 16:30. Mana 16:30. O mana joyi. Mana chetda oqib berganda. Ko'rdinglarmi? Necha pips? 112 pips oqib bergan. Mana shu yerdan bayga harakat oqtaryapti. Mayli endi. Hammasi o'tib ketdi. Endi xudo xolasa analizda qilib bugungi foyda maqsadimiz $2. Riskka amal qilib $2mi, $3mi, necha dollar topsak ham $2 dan ko'p topsak bo'ldi. Standart $2 da qilayotgan analizlarimni hammasini tezlashtirilgan kadrda qo'yib yuboraman. Mabodo sizlarga analizim qiziq bo'lsa, shu meni analizim orqasidan daromad ko'rmoqchi bo'lsanglar, meni shu bitimlarimga qiziqayotgan bo'lsanglar, shu profilimda ham Telegram kanalim, Instagramim, TikTokim bor. Shu Telegram kanalimga o'tsanglar, hamma g'oyalar, hamma strategiyalar, hamma shu kirayotgan bitimlarimni faktlar asosida shu tashab boraman. Signallar ham tashab boraman. Kiringlar, ko'ringlar. Yoqsa obuna bo'linglar, yoqmasa, bu yana o'zlaring bilasizlar. Xudo xolasa yoqadi degan umiddaman. Chunki alhamdulillah stop oladigan bitimlar ham tashayapman, take profit oladigan bitimlar ham tashayapman. Tashayotgan bitimlarim stop ham olyapti, take profit ham olyapti. Muhimi hech qanaqa aldov yo'q. Stop olsa stop oldi deyapman. Take profit olsa take profit oldi. Hech qanaqa stop loss olsa tan olmasdan unaqa narsa yo'q. Xudo xolasa hamma yo'q. Tiniq holda ko'rsatilib boriladi. Hech qanaqa yolg'on aralashtirmaymiz inshaalloh. Prosta sizlar obuna bo'lib kuzatib tursanglar, menga shu motivatsiya bo'ladi. Like bosib qo'ysanglar, kommentariyada qo'llab-quvvatlab tursanglar, shu menga motivatsiya bo'ladi. Qani bo'lmasam savdoni boshladik, kuzatib boringlar, obuna bo'lib qo'yinglar. Ketdik o'zi. 1, 2, 2, 2. Public service announcement for all the people out there listening to this funky ass boom bap. Check it out.
Mana xudo xolasa kechagi bitimimiz Take Profit oldi. Mana onasini emsin. Bitta limit qo'yib ketdik. Mana limit. Mana limit qo'yib ketdik. Limitimizni olmasdan bozor tushib ketibdi. Limitimizni olmagan, lekin mana limit qo'yganmiz. Mana bitta ham limit qo'yganmiz. Mana buy limit qo'yilgan. Mana ko'ringlar. Mana qarang. Qanaqa insofsizlik bu? Mana qaranglar. Mana qaranglar. Qanaqa insofsizlik. Shu limitni olganda normalniy undan ham zo'r bo'lardi. Endi Allohga shukr, shunisiga ham rahmat. Mana 27.63 dollar. 27 dollar 63 sent ishlabmiz. O'zi bizning foyda maqsadimiz 2 dollar edi. 27 dollar ishlayapmiz. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana Take Profit olingan. Hamma biz Allohga shukr aytganimizdek yurib bergan. To'g'ri aytganimizdek yurib bermaydigan holat ham bo'ladi, lekin mana yurib beradigan holat ham bo'ladi-da. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar ham men bilan birga savdo qilmoqchi bo'lsanglar, Telegram kanalimga o'tib olinglar. Telegram kanalim profilimda ham bor, shu videoda tagida описаниеda ham bor. Birga savdo ham qilamiz. Xudo xolasa strategiyalar tashlayman, strategiyalar o'rganamiz, strategiyalar o'rgataman. Yana yaqinda xudo xolasa YouTube'da nimani ham bosh, YouTube bilan Telegramda ikkalasida jonli trade qilamiz. Shuni yo'lga qo'yapman. Shu video bahona jonli trade ham bo'ladi. Hammasiga asos shunga asoslanib qilyapman. Shu nima desam, yolg'on aralashmasin. Mana shu hammasi realistik bo'lsin, real, hammasi real bo'lsin deb shu narsalarni qilyapman. Obuna bo'lib qo'yinglar, kuzatishda davom etinglar, menga like bosinglar, like bosalaring menga shu motivatsiya bo'ladi. Shu videoda xudo xolasa 150 ming dollargacha bo'lgan, 100 kun masofagacha bo'lgan nima desa bo'ladi. Shu 100 kun ichida menga motivatsiya bo'lib, davom ettirishimga sabab bo'ladi shu like bosalaring, obuna bosalaring. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kuzatishda davom etinglar. Hammaga rahmat.